Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Dispatching kursimizning yuk olish darslaridan biri bo'lgan DT Powerdan yuk olish darsini boshlaymiz. DT Power dispetcherlarning tilida DAT, DT yoki ko'cha ham deb ataladi. Ko'cha deb atalishining sababi bu yerdagi yuklar asosan ko'chaning yuklari bo'ladi, ya'ni brokerlar va dispetcherlarning to'qnashuvi yuz beradi desak ham bo'ladi. Brokerlar customerlardan olgan yuklarini DT'ga e'lon qilishadi. Va har bir shtatda o'ziga xos yuklarning turlari, narxlari, og'irliklari bo'ladi. Mana shulardan har birini xuddi bozorda yurgan kabi dispetcherlar birma-bir sinchiklab yuklarni olib, driverlarga offer qilib, to'g'ri kelsa book qilib, driverlarni cover qilishadi. Bizga berilgan maxsus login parol orqali DT'ga kiramiz. Mana bu DT'ning interfeysi ko'rib turganingizdek. Bu yerda asosiy 3ta bo'lim bo'lib, birinchisi search trucks, post trucks, search loads. Search trucks degani truck qidirish, post trucks degani truckni DT'ga e'lon qilish, search loads degani yuklarni qidirish. Search trucksdan boshlaymiz. Search trucks degani, masalan, siz yuk oldingiz, Avenel, New Jersey'dan Dayton, Ohio'ga ketayotgan yuk oldingiz. Yarım yo'lda trackingiz buzilib qoldi. Nima qilamiz bu holatda? Bu holatda deliveryga on time borish imkoniyatini yaratish uchun biz DT'ga kirib search track qilamiz. Ya'ni mana shu Avenel, New Jersey, Dayton, Ohio oralig'ida yoki Avenel, New Jersey'ning o'zida bu track qayerda buzilganligiga bog'liq bo'lib, ana shu atrofda bizning yukimizni bizning o'rnimizga muayyan kelishilgan pul hisobiga deliver qilib beradigan trackni qidiramiz. Ya'ni bu dispetcherlarning tilida repower deb ataladi. Buni filtrlarini any only degan bu yerda yozmalari bor. Ya'ni any bu V harfi bu when, ya'ni yuqori darslarimizda o'tganmiz 53 driver haqida. Bu yerda yuqoridagi darslarimizda trailerlar haqida sizlarga ma'lumotlar berganmiz. Flatbed, reefer, tankers bizga kerakli bo'lgani when bo'ladi. Va Avenel, New Jersey'dan Dayton, Ohio oralig'idagi masofani tanladik, ya'ni Avenel, New Jersey shtatidan Dayton, Ohio'ga ketayotgan track bizga kerak yoki mana shu atrofga boradigan track kerak. Sanasini qo'ydik. Deadhead, mana bu yerda DHO, ya'ni Deadhead Origin, Deadhead Destination. Yuqoridagi darslarimizda deadheadlar haqida sizlar bilan o'tganmiz. 150 mil atrofida, ya'ni Avenel, New Jersey Deadhead Origin, Avenel, New Jersey atrofidan 150 mil radiusda biz track qidiramiz. Dayton, Ohio'ga delivery qilinadigan atrofdan Deadhead Destination'dan 150 mil qo'ydik. Mana shu atrofdan track qidiramiz. Ya'ni u Dayton, Ohio'ga 150 mil yaqinlikda bo'lgan shtatlar kiradi buning ichiga. Va yuk masalasida yuqoridagi darslarimizda esingizda bo'lsa, full track load, partial loadlar haqida ma'lumot berib o'tganmiz. Biz fullni tanlaymiz. Chunki biz olib ketayotgan yuk full truck load bo'lishi mumkin. Length, ya'ni bu yerda 53 driver traileriga ortiladigan yuk kerak bizga. Trailer kerak. Weight bu og'irligi. Og'irligi, ya'ni yukning og'irligi 35 000 gacha. Undan so'ng search qilamiz. Search qilganimizda bizning filtrga mos tushgan natijani DT ko'rsatyapti. Bu yerda Newark, New Jersey'dan Indianapolis, Indiana'ga ketayotgan track e'lon qilingan. Shunday track bor. So'ng, undan so'ng Deadhead Origin, Deadhead Destination'lar haqida sizlarga ma'lumot berdik. Avenel, New Jersey'dan Deadhead Origin 13 mil ekan Newark, New Jersey. Dayton, Ohio'dan Indianapolis va Deadhead Destination'da 117 mil farqlik ko'rsatyapti. Company Evans Delivery Company e'lon qilgan, bu kompaniyasining ismi, quyidagi kontakt qo'ng'iroq telefon raqamlari, 53 talik trailer, 43 000 gacha bo'lgan yuk olishar ekan. Va
Home, ya'ni bu New Jersey'dagi ofis kompaniya. Va yuklarni ichiga kirib ochganimizda, yuklarni deyotganligim sababli yuk qidirish bo'limiga search lotsga o'tganimizda ham search tracksdagi xuddi bir xil filtr chiqadi. Shuning uchun aytib o'tyapman. Bu yerda ya'ni shu track post search tracksni ochganimizda comments, har doim commentslarga e'tibor berish kerak. Bu e'lon qilingan track yoki yuk haqida aniq bir ma'lumot bo'ladi. Bu yerda looking for a dedicated lane from the New Jersey area to NLO deb yozgan. Ya'ni biz muntazam ravishda har hafta bo'lib o'tadigan New Jersey'dan Indiana, Illinois, Ohio shtatlariga boradigan yuklarni qidiryapmiz degan. Ya'ni bular o'zining trakini e'lon qilishyapti. Bularga har hafta uzluksiz ravishda kontrakt asosida davom etadigan yuklar kerak ekan. Bizning holatda bular bizning yukimizni repower qilib berishi juda ham qiyin. We have drop trailers to offer to customers. Biz drop trailerlik xizmatini ham taklif qilamiz deyapti. Ya'ni drop trailerlar haqida sizlar bilan yuqoridagi darslarimizda ham o'tgandik. Drop trailerlik yuklarni qiyin yuklar turiga qo'shgandik. Bular shularni ham taklif qilishyapti. Qisqasi aytganda search tracksda biz o'zimizga kerakli bo'lgan filter yoki qolib ketgan manzilimizda track repowerga track qidiramiz. Yukimizni bizning o'rnimizga delivery qilib berishiga. Bu search tracks bo'limimiz edi. Keyingisi post track. Post track degani driver yuk yo'q joyga yoki bayram payti yoki facilitylar yopiq payti borib qolgan va u yerdan yuk chiqishi juda ham qiyin bo'lgan holatda post track qilamiz biz. Ya'ni biz ham search tracks ga kirganimizda Evans company o'zining trackini post qilgani kabi biz ham o'zimizning trackimizni bu yerda e'lon qilyapmiz. Ya'ni bu yerga qo'yilgan filtrlar Minneapolis, Minnesota'da hozir bir driverimiz bor. Borishi kerak bo'lgan manzil Cincinnati, Ohio. Traileri van, yuk olishi full truckload, length uzunligi 53 va 42 ming poundgacha bo'lgan yukni oladi deb filtr qo'yilgan. Bu yerda bizning hozir driverimiz bor degani. Ya'ni posted qo'yilgan. Buning ham filtri juda ham oson. Edit qilgan joyda biz filtrni o'zgartira olamiz. Xolasak buni parcel qilib qo'ya olamiz. Xolasak og'irligini faqatgina 30 minggacha qilib qo'ya olamiz. Xohlasak deadhead, origin deadhead destination 200 mil atrofida qilsak bo'ladi. Mana shu xuddi kabi bu yerda kontakt, ya'ni bizga kerakli bo'lgan bizning o'zimizning shaxsiy raqamimiz, driverning qo'ng'iroq raqami, kompaniyaning dispetcherning raqami bo'lishi mumkin. Commentsga biz masalan o'zimizga kerakli bo'lgan ma'lumotni yozib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni no drop trailer, biz drop trailer qilmaymiz deyishimiz mumkin. Life unload, life load kerak bizga deb comment yozishimiz mumkin. Shundan so'ng save qilsak, mana shu bizlarning track postimiz o'zining joyida saqlanadi va hozirgi paytda buni post qilgan dispetcherga kerakli bo'lgan, ya'ni bunga asosan yokida mana shu Minneapolis, Minnesota, Cincinnati, Ohio ketayotgan kimdirning traki buzilib qolgan bo'lsa, repower uchun qo'ng'iroq qiladi, xuddi biz search tracks bo'limida o'rganganimiz kabi. Yokida Minneapolis, Minnesota dan Cincinnati, Ohio ga 150 mil radiusdan deadhead origindan 150 mil deadhead destination oralig'idagi ketayotgan yuki bo'lsa, brokerlar qo'ng'iroq qiladi. Post track qulaylik tarafi, sizning traklaringiz qayerda bo'lsa, bo'lajak dispetcherlarga maslahat, post track qo'ysangiz, ya'ni yuk chiqmaydigan qiyin shtatlarda, ya'ni bozor unchalik ham yuqori darajada bo'lmagan shtatlarga post track qo'ysangiz, sizga brokerlarning o'zi qo'ng'iroq qiladi. Menda yukim bor, meni yukimni oling deb bemalol gaplashsa bo'ladi. Bu post track haqida edi. Post track haqida ma'lumotni berdik.
Hozircha bugungi o'tgan DT Power'dagi darsimiz yakuniga yetdi. Keyingi darsimizni ham kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.